Assalomu alaykum. Taraflar podkasti yana efirda. Uzoq kutilgan mehmonimiz va har doim har qanaqa mavzu bo'lishidan qat'iy nazar bizni yangi fikrlar bilan qoyil qoldiradigan Nilufar Sotvoldiyevan taklif qilamiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Xushvaqt bo'ling. Qanaqadir serial yoki bir nimalarda qaynab yurishingiz nima beradi sizga? Men YouTube'da qilmadim, ijodimni davom ettirmadim. Aslida qilsam bo'lardi. Shu Nilufar Sotvoldiyevaga qanaqadir kanalda bitta narsa bersa-da, shu o'zini qo'yib yuborsa, shu 1 soat men mazza qilib ko'rib o'tirardim. Shu ayol yursa faqat kadrni yoqqa boyoqqa o'tib. Bekor aytasiz, erkaklarning o'rtasida bilasizmi qanaqa? Bachilar bor, ayollardan ortib, ayollarni orqada qoldirib ketadiganlar, tiqilyapti tunaqalar. Hissiyot o'tmaydimi mabodo? Nima men keraksiz bo'lib qoldimmi degan. Travma so'zi hozir hamma psixolog sevadigan so'zlar, hamma odamlar ham o'ziga bahona qilmagani nima bo'lsin? Birinchi marta ko'rsatishim. Menda hech qanaqa savol yo'q. Ya'ni bu ayollarga yoqmasligim sababi ularni turmush o'rtoqlariga yoqaman deshining uchun, ularni erlarga yoqqanim uchun. Men balki buni boshqa odamga bermasdim ham, yoki umrim oxirigacha balki bu savolni boshqa odamga bermasdim. Nima emasan, yordam berishim kerak. Sen boshlovchimsan yoki menman? Yo'q, bu haqiqatan bordi, hammaga aytilmaydi u gap. To'xtab turinglar, o'rtoqlar, hozir bandman. Sizga ham uy mashina yo nimadirlar berishgan shu reklamani orqasida. Va bu ham o'sha psixologiya sizga yoqmaydigan mavzu. Assalomu alaykum. Taraflar podkasti yana efirda. Uzoq kutilgan mehmonimiz va har doim har qanaqa mavzu bo'lishidan qat'iy nazar bizni yangi fikrlar bilan qoyil qoldiradigan Nilufar Sotvoldiyevan taklif qilamiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Xushvaqt bo'ling. Har doim aytaman, shoshilib kelishingiz va haqiqatda shoshilib yurishingiz deyarli sizni tark etmagan taniganimdan buyon. Vaqt masalasi siz bilan ko'proq gaplashgim keladi. Qanaqa qilib yetishingiz va nima qilsa siz vaqtingiz shuni shoshilmasdan kelib, shoshilmasdan ketadigan bo'lasiz. O'zim ham bilmayman, shu savolni o'zimga rosa beraman-da. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak deyman. Lekin hali ham shu savolga javobni topa olmaganman, bilmayman. Bilasizmi, men o'zi tug'ilibmanki shunaqaman, doimo qayergadir shoshib yuraman. O'zimni qanaqadir bir xotirjam his qilgan paytim bo'lmaydi-da, bo'lsa ham. Demak, bir nima noto'g'ri bo'lyapti deb o'zimga o'zim xayol qilaman-da. Mana xotirjam o'tirganda nima uni qotirimman? Nega men hech qachon shoshmayapman? Nimaga men shu narsani o'ylamayapman? Nimaga ertaga nima bo'lishi haqida reja tuzmayapman deb darrov shu narsalar haqida ana miyamda fikrlik ketadi. Shuning uchun ana nima deydi, shu darajada o'zim ham shu holatga o'rganib qolganman shekilli deb o'ylayman. Lekin time management degan tushuncha kirib kelgan so'nggi paytlarda endi bu vaqtni boshqarish. Aslida inglizcha so'z, lekin bu azaldan o'zi yosh o'tgandan keyin shu narsani tushunar ekansiz, eng qimmat narsa bu hayotda o'sha vaqt ekan. Uni qadrlash, tejash, qadriga yetish juda ham muhim ekan. Avvallari yoshligimizda voy 30 ga kirgan vaqt qanaqa suvdek oqib ketganini sezmasa ekansan deysa, bu shunchaki gap derdim. Lekin haqiqatan ham shunaqa ekan-da, haqiqatan ham shunaqa ekan. Qanday qilib tong otdi-yu, qanday qilib kech bo'lganini sezmay qolasiz ba'zida. Shu ishlar bilan ovora bo'lib, qanaqadir yumushlar bilan ovora bo'lib, lekin men harakat qilaman reja tuzib olishga. Har kuni kunlik reja tuzib olaman. Qanchan bir kun oldin tuzasam uni? Endi o'zi aytishadi-ku, birinchi katta reja tuzasam, bir 10 yillik, 10 yildan keyin qanday bo'laman? Mana 10 yildan keyin mana shunday rejalarni amalga oshirishim kerak. Keyin mana shu 10 yilga qadar uni qisqartirib 5 yilligini tuzib olasiz. Mana shu 10 yillik yetishim uchun 5 yil ichida nima qilishim kerak? Keyin 5 yilni 1 yilga qisqartirasiz. Mana shu 1 yillikni keyin oyga qisqartirasiz, haftaga va kunga. Shunaqa qilib qilishga harakat qilaman, lekin ba'zida rejalarimdan chiqib ketaman, chunki bilasiz, endi kasbimiz shunaqa, ba'zida telefon qilishadi. Tadbir bor. Kelasizmi? Bo'ldi, hamma rejalarni chetga surib borishga majbur bo'lasiz. Mana oddiy misol, kecha qizim operatsiya bo'ldi, jarrohlik amaliyotini amalga oshirdi. Ertalab olib bordim, topshirdim, anesteziolog bilan suhbat qurdim. Bo'ldi, bolamiz sizga, sizni xudoga deb ketdim, chunki tadbirim bor edi. Keyin tadbir tugagandan keyin qilishdi, narkozdan qizish chiqdi, ovqatlanaman deyapti, bulyon olib kelib berasizmi? Shu yerda bulyonni oldim, olib bordim. Ikkinchi tadbirim bor. Bolamga shunday yedirdim, kelib ikkinchi tadbirni o'tkazdim. Ikkinchi tadbirdan keyin endi ularni uyga olib kelib qo'yishim kerak edi. Uyga olib keldim, uchinchi tadbirimga bordim. Mana ko'ryapsizmi, shunaqa vaziyatlar bo'lib turadi, lekin amallashga harakat qilaman. Endi yaxshiyamki, baribir bizni xalqimiz tushunamiz, bir-birimizni ana vaziyatga kirishga harakat qilamiz. Shuning uchun yaxshiyamki, hamkasblar bir xil joylarda o'sha nima deydi, suv olib ketamiz deymiz, to'ldirib berishadi. Shunaqa narsalar bo'lib turadi. Yaxshiyamki, shu atrofdagilar tushunishadi. Bitta narsa hozir keldi xayolimga. Mana nimaman buni xotirjam o'tiraman, ertangi kunga reja qilmayapman deb ba'zi shunaqa aytaman, agar xotirjam bo'lib qolsam dedingiz-ku. Men sizga havasim kelyapti, Mironshoh. Rahmat. Agar siz hozir xotirjam ertalabki ertangiga reja tuzmay o'tiribsizmi? Umuman reja. Yoki men aytyapsizmi? Yo'q. Men reja tuzmaganman.
va qanaqadir reja tuzsam o'zimni qafasda his qilib qolaman nimagadir. Ha, ramkaga solib qo'ygandi. Shu kimdir menga bosim o'tkazdi. O'shancha reja tuzmayman, bolalar ham hammasi biladi. Shoshilmanglar, shoshib shunaqa deyman, lekin ertalab kelishini talab qilmay, ertaroq kelinglar chunki Nilufarpada juda ish tizgin tez dedim. Men aytmoqchi bo'lganim, agar shoshilmay qolsangiz, xotirjam qolsangiz, menda hissiyot o'tmaydi mabodo. Nima men keraksiz bo'lib qoldimmi degan. Bo'ladi, albatta bo'ladi. O'sha og'ri. Shu narsa bo'ladi. Shu uchun hamda shu kuch siz tortadigan kuch. O'zi bilasizmi, odamlar ham bir xil nima deydi, yaratuvchi bo'ladi, creator, ya'ni kim bir nima g'oya yaratadi, bir nima ish yaratadi, kimdirlar ijrochi bo'ladi. Yaratuvchi insonlar o'sha aytganimdek xotirjam bo'lishadi-da, ular o'sha ilhom kelganda, hozir o'ylab olishim kerak deyishadi. Ijrochi insonlarga o'sha reja kerak, men ko'proq ijrochiman. Menga o'sha reja berishsa, ha, o'sha tartib bo'yicha ishlasam, menda samara ko'proq bo'ladi-da, foyda ko'proq bo'ladi. Ya'ni kim disiplina deyishadi-ku, bu narsa menda har sohada seziladi. Misol uchun sportda ham qo'yib yuborsam, ana nima deydi, bormasdan qachondir o'sha vaqtim bo'lganda boraman aytishadi, har dushanba boshlayman deyishsa, bo'ldi. Bu narsa meni sog'lig'imga ta'sir qiladi, o'zimni o'sha his qilishimga ta'sir qiladi. Shuning uchun har narsada menda disiplina, tartib, intizom bo'lsa, men shunga intilgan holda hamma ishlarimni amalga oshirib, natijasidan ham qoniqamanda, shu ma'noda aytayapman. Va bitta narsani bilaman-da, pul javobgarligini yuqori olgan insonlarga ko'p keladi. Siz javobgarligini to'la to'kkiz hayotingizni va atrofingizni ko'pchilik javobgarligini olgandek ko'rinasiz tashqaridan. Javobgarlik bu birinchi. Ikkinchidan yana bitta narsa, bilasizmi, sizga qaraganimda mana Instagramda kuzataman, YouTubeda kuzataman. Endi bu tashqaridan kuzatish, siz bilmaysiz, kim kuzatayotganini sizni tadbiringiz boshqa, men aytaman. Ulgurmayapman, qariyapman, yoshim o'tib ketyapti, nimadir-nimadirlar ichida tezlashib shunaqa yurganga o'xshaysiz yoki noto'g'rimi gapim? Bormi? Yo'q, bor. Qaysidir ma'noda siz haqsiz, to'g'ri. Qayergadir bir nimagadir o'sha shoshib, intilib yashayman. Balki o'sha aytganingizdek, sizni gapingizda ham jon bordir. Baribir qachondir bu gonka deymiz-ku rus tilida, bu yugurish, bu marafon yakunlanadi. Shuncha yuguramiz, shuncha pul topamiz, a baribir shundoq ketamiz-ku. Aslida shu yugurganim shu narsaga arziganmikin deb ham o'ylab qolaman. O'sha yaqinlarni diydordan voz kechganim, payti kelganda uyqudan, qaysidir paytlarda o'sha sog'lig'imga bee'tibor bo'lganligim, do'stlarimga to'xtab turinglar, o'rtoqlar, hozir bandman, sal bo'shab olay, sizlar bilan ko'rishaman degan narsalarga arzirmikin degan xayollar ham o'tadi, lekin nima qilay, o'zim bilan hech narsa qila olmayman. Siz tug'ma shunaqa duresel shunaqa bo'lsam kerak va nima deydi, uyda bo'lib qoladi-yu ba'zi mamlakat, Ramazon oylari bo'ladi yoki bo'lmasa o'sha ba'zi tadbirlar, bayramlar, uyda o'tirib qolsam ham his qilib qolamanda. Shunaqa insonlar bor, doimo aytishadi-yu o'zini bir hammaga kerakligini his qilib yashash kerak deb. Bu ham baribir o'sha sizga yoqmaydigan mavzu psixologiyaga borib taqaladi-da. Bu o'sha yoshlikdagi bir holat. Bilasizmi, ota-ona farzandidan doimo quvonsa, uni maqtasa, farzandi bir nima gapirganda ko'zlarini shunaqa bir nima qilib yonib uni tinglasa yoki bo'lmasa farzandi bir nima ishni amalga oshirsa, voy sen shunaqa qildingmi, voy boshqa hech kim shunaqa qila olmagan deya, sen qilding-a bolam shu ishni desa, farzandi bir qanaqa qadar qoniqish hissi bo'ladi-da, mana shunaqa zo'r ekanman degan narsa keyinchalik uni hayotda o'z o'rnini topishida, hayotdagi bir voqealarga munosabatida bilinib turar ekan. Shuning uchun ham balki menga shu narsa yetishmagandir. Endi balki emas, aniq bilaman, bolalikdagi o'sha travmalar, travma so'zi hozir hamma psixolog sevadigan so'zlar, hamma odamlar ham o'ziga bahona qilmagan, chunki bu so'z pul keltiradigan so'zda. Travma. Oldin aslida travma, jarohat bu qanaqadir jismoniy yiqilib tushsang, oyog'ing sinsa travma bo'lsa. Doktorlarda eshitardik, bilasizmi, vrachlarda, shifoxonalardagi so'z edi bu. Hammada travma, endi shunaqa bir qanaqadir travmalar bor-da, agarda shu narsa bo'lmasa, farzand nima qilar ekan-da, kuzatar ekan ota-onasini, nima qilsam ota-onam menga e'tibor qaratyapti. Ya'ni bir nima qildimmi, bir nima ishni qildimmi, voy meni maqtadimi demayman, men har doim yaxshi bola bo'lishim uchun shu narsani qilishim kerak ekan deb, keyinchalik shu narsa uni xayolida, miyasida qolar ekan-da, katta bo'lgandan keyin ham u e'tiborni shu orqali, shu tariqa o'sha qozonishga harakat qilar ekan. Lekin bilasizmi, mana shu yashamlaringiz, tutumlaringiz, o'zingizni o'sha qatlardagi ko'rinishingiz, boshqasi hammasi важный persona bo'ladi-ku. Ya'ni hammaga kerakli va havas uyg'otadigan qarashlari uyg'otasiz insonda. Hamma deyarli, mani birorta hamkasbim yoki tashqaridagi odam yoki shu nimadir yoki nimadir deydigan, e'tiroz bildiradigan, juda ham chiroyli havas uyg'ota olasiz yashashga. Ko'rdingizmi, ijobiy tomonlari ham bor-da. Ijobiy tarafi ko'proq, ijobiy tarafi ko'proq. Va yana bir narsa aytmoqchiman, siz bilan shu travel masalasida o'zi gaplashish kerak, o'zi bir soat. Sababi
hammani kuzatamiz, chet elga chiqadi, boshqa bo'ladi. Sizda boshqacharoq kechadi shu. Rostdanmi? Mana siz shunaqa fikr bildiryapsiz. Boshqalar esa siz borasiz-da faqat shu qizingiz bilan mana ketyapmiz, yo unchalik qiziqarli qilmaysiz deyshadi bir kitob bo'lganlar. Yo'q, bunday fikr. Yo'q, mutadil masalanchi, ana mamlaka bor. Emotsiyangizni qizil chizig'idan oshirmasdan yoki tushirmasdan olib boradiganingiz bor. Siz ya'ni sayohatda ko'rgan odam hayrat oshib bir nima ham bo'lib ketmaydi. Haliki yoki o'zini o'ksintirib yormaydi. Nimaga bu yuribdi, men yurib, unaqa narsa uyg'otmaysiz. Yoki uyda qolgan, men uyda qoldim, unaqa narsa yo'q-da. Hech qanaqa e'tiroz yoki muhokamaga uyg'otadigan hech narsa qilmasdan shunchaki hali dunyo bo'ylab kanalini ba'zi shunaqa chiroyli joylar ko'rsatadi-da. Xuddi shunaqa uyg'ota olasiz, men aytaman. Shu Nilufar sotib oldi va qanaqadir kanalda bitta narsa bersa-da, shu o'zini qo'yib yorsa, shu 1 soat men mazza qilib ko'rib o'tirardim. Shu ayol yursa faqat kadrni yoqqa boyoqqa o'tib, birdan qilib shunaqa qattiq bunaqa tabiatga bo'lgan muhabbat his qildirish sizda. Bilmasam o'z-o'zidan bo'ladi. Bu uchun bir qanaqadir alohida tayyorgarlik ko'rib, o'sha payt rost gapirasizki, o'shancha bizga ta'sir qilsa kerak. Yolg'ondan o'ynab bermasdan, "Men bu joy men bunaqa" deb o'yni, "Men bilaman" deb blogerlar shunaqa o'ynab berishadi. Oddiy bitta narsa. A sizda o'ynash yo'q-da. Endi chunki yo'qmandi o'zi. Aslida shu narsa yo'q. Hozir mana aktyorlikka ham ozgina aralashib qoldim-ku. Yo'q, ozgina emas, juda ham. Yo'qmandi o'zi bu narsa aslida. Bilmadim endi. Shu yoqqan uchun yoqqan narsani yoqdi deymiz, yoqmagan narsani yoqmadi deymiz. Shunaqa endi. Qayerga bormoqchisiz va qaysi davlat sizga yoqdi, shuni gapirib bering. Va maslahat bering, ya'ni tavsiya qiling. 3 ta davlat tavsiya qiling bizga. Endi to'g'risini aytaman, men endi o'zi o'sha aytyapsiz-ku, kunda hayotim doimo o'sha qanaqadir ishlar bilan mashg'ulotlar bilan band bo'lganligim uchun menga shunchaki borib dengizda, sohilda yotib dam olish yoqadi, to'g'risi. Yurish, qayergadir ekskursiyalarga borish unchalik ham yoqmaydi, to'g'risini aytaman. Men shuning uchun dengiz bor davlatlarni yaxshi ko'raman. Nazarimda bu o'zbeklar uchun yangilik emas. Qanaqadir Istanbulga borsam, qanaqadir ko'ngil xotirjamligi, bilasizmi? Istanbulni qanaqadir o'zini atmosferasi bor. Boshqacha bu. Shaharga borsangiz, men aynan Istanbulni nazarda tutyapman, chunki biz Turkiyani o'sha Antalya, Bodrum, Belek, Kemer yoki bo'lmasa boshqa o'sha shaharlarga ham borganmiz, xususan Anqara poytaxtida ham bo'lganman. Lekin Istanbul boshqacha. O'sha chaykalarni uchishi, dengiz o'sha sohilda o'tirsangiz, u dengizni ham bir boshqa chede qanaqadir to'g'risi bilmayman. Keyin menga juda ham London yoqadi. Londonning atmosferasi boshqacha. Yevropa. Mana Yevropada, masalan, Italiya, Ispaniya, Fransiyada ham bo'lganmiz. Lekin Angliya boshqacharoq, bilasizmi? Aynan London boshqacharoq. London ko'chalari o'zini bir hozir bir yana zamonaviy so'z bor, vibe degan. Londonni o'zini vibe bor-da, buni his qilsangiz, doimo siz o'sha yerga tortaveradi. U yerda, masalan, mana o'sha tarixiy joylari bor, ekskursiyalarga borsangiz bo'ladi. Yoqadi menga o'sha London ham. Juda ham bir anu ko'ngil ochar bir qanaqadir maskanlarga to'la bir o'sha u yerga nima deydi, yoshlar bir borsa nima emas, men u yerga borsam u narsani izlamayman. O'sha kichkinagina ko'chachalar bo'ladi Londonda, o'sha kichkina kafechalar bo'ladi, o'sha yerda o'tirib qahvani olib o'tgan ketganda tomosha qilib, u ham bir megapolis, u yerda ham har xil insonni ko'rasiz, har xil millat, madaniyat, tilda so'zlashishadi. U ham bir boshqacha. Keyin endi bilmadim, anu original bo'lmayman, Mironshoh, menga juda ham yana boricha aytaman, o'sha Osiyodagi davlatlardan Tailand yoqadi juda ham. Malayziya, Tailand, mana Maldivga bor, nimagadir Tailand yoqadi, aynan Phuket oroli yoqadi. O'sha yerda do'stlar bilan borib dam olamiz, yoqadi. Lekin juda ham ko'p do'stlar bilan borasiz, hech yolg'iz borgizmi? Yoqadi bizga o'sha yer, chunki birinchidan nima desam, boradigan qanaqadir guruhingiz ham bor, qanaqadir boradigan guruhingiz bor. Chunki mana sayohatga chiqqaningizda birinchi navbatda mana tan olib ichish kerak, qancha ko'p pul topishingizdan qat'iy nazar, baribir nimasiga ham qaraysiz-da, o'sha tur narxiga ham. O'sha borganingizda birinchidan Tailand arzon. Ikkinchidan mevalari juda ham shirin. Quyosh, dengiz, sohil, qum. U yerda qanaqa qilib xotirjam yurishingiz ham qiziq sizga. Mana shuncha ishdan borib xotirmang, gapirmang. U yerda ham nimadir Telegram har doim yoqib turadi. Shuni gaplash, uni joylash, buni joylash. Qo'ymaylik. Har doim gaplashgani siz o'zingizga bilinadi. Faqatgina yoki juda ham yaqinlaringizga bilinsa kerak, lekin tashqaridan har doim sizga o'zgarmaydi, qaramaydi, semirmaydi, juda o'zini yaxshi ehtiyot qilgan degan gap so'zlar juda ko'p yuradi. Nima nazarda tutadi shu paytda odamlar? Masalan, sizga shunaqa desa, shunaqa emas deysiz-da, masalan. Yoki hech ham o'zgarmagansiz, nimaga shunaqa bo'lgansiz? Haligacha shunaqa chiroyli o'zingizni ehtiyot qilasiz degan gapga
shunaqa emas deysiz yoki e'tiroz bildirasiz, rahmat deysiz mumkin, lekin ichingizda o'zingiz o'sha paytda odamlar nimani nazarda tutadi? Endi kompliment qilmoqchi bo'ladi-da. Yo'q, bu haqiqatan bor-da, hammaga aytilmaydi u gap. Endi balkim endi yuz tuzilishingizga qaraydimi, qomatingizga qaraydimi yoki o'sha sizdagi xarakter haligacha, o'sha birinchi tanigandagi xarakter haligacha tark etmaganiga qaraydimi? Shu qiziq menga. Yo, bilasizmi, bir ikkita tanishlar bilan gaplashsam aytishadi, o'sha bir necha yilga avvalgi Nilufarni sog'indim deb qo'yishadi. Unaqa tanishlarim ham bo'ladi. Xarakter nazarimda o'zgargan. Shaxsan meni o'zimga ham seziladi xarakter. Injiqlashganmiz shunda. Va talabchan bo'lganmisiz? Unaqa ham bo'lgan bo'lishi mumkindir. Qaysidir joylarda ozgina befarqroq ham bo'lgandirman. Endi nima deydi, hayotda qanaqadir savollarga javob topganingizdan keyin ozgina qarashlaringiz ham o'zgaradi-da. O'sha siz aytdingiz-ku, ko'rsatuv avvalida ko'p narsani bo'yningizga olasiz va ko'p insonlar uchun mas'ulligini ham his qilasiz dedingiz-ku. Psixosomatika degan tushuncha bor-da, ya'ni siz o'sha aytgandek psixologik travmalaringiz sizni tanangizda o'zini namoyon etadi. Ya'ni kim kasalliklar, o'sha travmalaringiz bilan bog'liq kasalliklar sizni tanangizda ham aks etadi va doimo mana ko'rsangiz ozgina mana shu skoliozim ham bor, ozgina bukchayib ham yuraman, keyin qanaqadir doimo bo'ynim bilan belim og'riydida. O'shaning uchun o'sha mutaxassislarga borib borsam aytishadiki, shu yelkangga ko'p narsani nima qilib olgansanda, qo'yib olgansan, ko'p narsani o'zingga olvorasan, shuning uchun ham sani bo'yning bilan yelkalaring og'riydi deyishadi. Shuning uchun ham ba'zida harakat qilaman o'sha boshqalar uchun javob bermaslikni, ya'ni ularni mas'uliyati qayerda tugaydi va meni mas'uliyatim qayerda tugaydi, mana shu chegarani bilib olish kerakda. Bizda ko'pincha ana nima deydi, san aybdorsan desa, aslida siz aybdor bo'lmasangiz ham kechiring deb qo'yamiz. Nima deymiz bizada, xo'p deb bitta gapdan qol deyishadi bizni xalqimizda. Mana shu bitta gapdan qola qolay, san haqsan deysiz, aslida u inson shunchaki o'zini mas'uliyatini sizni bo'yningizga ilib qo'yayotgan bo'lishi mumkinda. Siz o'zingiz mayli shu bitta gapdan qola qoling, mayli odam kattaku deysiz, lekin bu noto'g'ri. Bir necha yil avval suhbat qilganimda shunaqa dono fikr bildirgan ekansiz, bu yil sezildi, bu yil bilindi mana shu fikringiz qanchalar to'g'riligi. Ya'ni aytuvdingiz, telekanallarda yo'qsiz, telekanallarda yo'qligingiz telekanalda nima ishlamayapti degan narsa uyg'otardi. Yoki hozir bildimki, menga ham telekanal kerak bo'lmay qoldi. Ya'niki hech qanaqa telekanal kerak emas, ya'ni o'zim o'sha YouTube kanalimni ijodim bo'lsa ijodim qilib shunaqa yuraman, shunda kengroq va joyda yashayotganim yoki xotirjamroqman va endi yetib kelinmanman. Siz bir necha yil avval yetib kelgan narsaga bugun ham o'sha fikrdamisiz? Hozircha sizga shu ondagi fikringizda telekanallar kerak emas. Shunaqa deyapsiz-u, lekin yana o'sha gapimga qaytaman. Kimdir yaratuvchi, kimdir ijrochi-da. Mana siz yaratuvchiligingiz uchun sizga telekanal kerak emas, siz YouTube'da ijodingizni davom ettiryapsiz. Men ijrochiman. Man YouTube'da qilmadim, ijodimni davom ettirmadim. Aslida qilsam bo'lardi, lekin menga shu jarayonni tashkil qilib beradigan insonlar kerak-da, menga jamoa kerak. Men o'zim bu narsada kelinglar, shu narsani qilamiz deb tashkil qilmadim, tashkiliy masalalarni yecha olmadim. Shuning uchun menga telekanal qulay shu ma'noda. Shunday borasiz. Chunki telekanalda tayyor loyiha bo'ladi, sizni o'sha loyihada belgilangan vazifangiz bo'ladi, sizga rejissyor o'sha vazifani yuklaydi, siz o'sha vazifani bajarasiz. Professionalligingizdan kelib chiqqan holda. Shuning uchun endi uzoqqa cho'zilmadi siz bilan shu suhbatimizdan keyin. Telekanallar kerak, kerak emas demagandim. Hozircha to'xtab turibman. To'xtab turibman, ya'ni kim nima deydi, o'zimda qanaqadir bir o'sish sezmadim, ya'ni kim yetib keldim bo'ldi, nima deydi, qanaqadir bir qoniqmayapman o'zimdan ham degandim, lekin bu uzoqqa cho'zilmadi. Menga kelgan yana baribir taklif bilan chiqishdi. Agar ko'rgan bo'lsangiz, X Factor loyihasida ishladim. Hozirda mana yana uxlamaysizda, qolaversa yana X Factorni ikkinchi mavsumi boshlanyapti. Baribir telekanal bilan hayotim uzviy bog'liq ekanda. Shunaqa. Baribir mualliflik loyihangiz yo'qligini ham hozir gaplaringizdan bildim. Ya'ni mualliflik loyihangiz yo'qligi siz tashkillashtirish bir nima emas, shunchaki borib boshlovchilikni qilish. Ha, ha. O'ylayman, xohlayman. Yo'q, menda g'oya yo'q emas deya olmayman. G'oyalar keladi. Lekinchi mana shu g'oyani hayotga tatbiq qilish kerak-da. G'oya u paydo bo'ladi. Keyin siz unga sayqal berib, uni shu tayyor mahsulot qilib muxlislari e'tiboriga havola qilishingiz kerakda. Shunchaki bir qanaqadir nima deydi, oddiy rядовой ko'rsatuv ham qilishingiz mumkin. Ha, bo'lyaptimi, bo'lmadi, lekin u kimga kerak? Unda nima naf va shunchaki vaqtingiz birovlarni vaqti va o'sha tomoshabinni vaqti ketayotganligi qoladi. Biz gaplashdik-ku, vaqt bu eng qimmat resurs va hozir tomoshabinlar ham juda ham talabchan. Telekanal ko'rib o'tiradigan endi uy bekalari ko'pincha o'sha ishdan kelib ko'rishadi, lekin bilasiz, hozir deyarli hamma gadjet telefonda, hozir hamma narsa internetga dostup juda ham oson-ku.
tashkillashtirilgan tayyor YouTube kanaliga sizni taklif qilaman. Shu dasturda o'tirib, uni balki o'ylab ko'rasiz, albatta, o'ylab ko'rasiz va siz bilan qiynalmasdan ijod qilish his qilaman. Ya'ni talablaringiz o'rinli bo'ladi. Agar nimadir talab qilsangiz, agar injiqlik ko'rsatsangiz, o'rinli, ya'niki noo'rin nimadirlar emas. Bu tarafdan qulayligingiz ham bor. Shu tezligingizga qaraganda, ya'niki anaqa. Men lekin mana bitta narsani tan olib etishim kerak, men bilan ishlash qulay. To'g'ri, o'zimga yarasha injiqliklarim bo'lishi mumkin. Injiqliklarim qaysi ma'noda? Misol uchun, mana o'z vaqtida birinchidan, o'z vaqtida boshlanmadi, bir nima qilinmadi, kimgadir bitta vazifa yuklatildi-da, misol uchun mana men bitta loyiha olib borardim. U yerda endi o'sha tashkillashtiradigan inson bo'lardi va bir marta bitta podvodkani aytish kerak. O'shanda men so'raganman, hozir mana shu podvodkani qanaqa aytsam bo'ladi deganimda, u inson, aslida biz dugona edik, ancha yillardan beri birga yaqin edik, nima emasan, yordam berishim kerak, san boshlovchimisan yoki manman degan. Men ko'rsatuv rejissyor emasman, san rejissyorsan, boshlovchini haqqi bor rejissyordan. Qanday ko'rsatuvni boshlay deb so'rashga haqqi borsa, men muallif emasman, barcha e'tirozlaring telekanal rahbariyatiga degan. O'shandan keyin bizda ozgina ziddiyatli vaziyat boshlanib, biz nima deydi, o'rtoqchilikni yig'ishtirib qo'ydik-da. Mana shunaqa narsalarga e'tirozim bo'lishi mumkin demoqchiman. Tushunyapsizmi? Lekin aslida men keyinchalik endi do'stim, dugonam bo'lganligi uchun ozgina qayg'urganman deb bu vaziyat uchun va boshqa o'sha hamkasblardan so'raganman. Men shunaqa dedim. Men haqlimidim, to'g'rimidim shunaqa deganimda, rejissyorlar ham, boshlovchilar ham, umuman televideniya sohasiga aloqador hamma insonlar, ha, seni haqqing bor. Chunki zadachani, vazifani rejissyor beradi, boshlovchiga ssenariy beriladi, u yog'i improvizatsiya boshlovchining mahorati. Lekin baribir senga aytish kerak edi. Menga hech qachon aytilmagan, to'g'risi biz ma'lum bir muddat ishlagan bo'lsak, o'sha inson bilan menga hech qachon ssenariy berilmagan, kelib shunchaki kuzatilardi, o'sha jarayonni men o'zim olib borardim. Mana xuddi sizdagi hech qanaqa tayyor savol qish narsa bo'lmasdi, insonlar bilan suhbatlashardim. Hech qachon so'ramaganman, o'shanda bir marotaba so'rab qolganimda, ozgina shunaqa menga nima bo'lgan reaksiya, keyinchalik mana shu narsa hattoki do'stligimiz yakunlanishiga ham olib kelgan. Shuning uchun shunaqa narsalarda injiqlik qilishim mumkin. Nima uchun mana tayyor emas, nima uchun menga olib kelib bermadinglar, nima uchun mana men bilan qanaqa bermadi, shunaqa narsada injiqlik qilishim mumkin va bu narsani ko'pchilik ozgina nimaga yo'yishi mumkin. Oh, oppa, kibrga yoki nimagadir oppa oladilar, ey, voy, kimdirlar, ey deyishadi. Shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Lekin aslida hamma o'zini vazifasini bilib-bilib bajarsa, shunaqa muammoli duch kelmaydi, deb muammoliga duch kelmaymiz. Yana bitta narsa savol bordi. Nilufar Sotovoldiyeva chiqqan paytda bir 3-4 ta tilda bir qanaqadir dastur borib yoki davlat tadbirlarini olib boradigan boshlovchilarni deyarli tanimasdik biz. Sizni tanirdik, sizni bilardik. Mana keyinchalik paydo bo'lishdi, ham sanoqli, unaqa ko'p emas. Endi bu intellekt deyiladimi, bu qanaqadir iste'dod deyiladimi, bu qanaqadir juda katta mehnatni ustida qurilgan bir shaxs deb baribir. Siz hamma narsaga ro'y-rost javob berganingiz uchun sizga beryapman. Balki buni boshqa odamga bermasdim ham, yoki umrim oxirigacha balki bu savolni boshqa odamga bermasman. Bugun chiqayotgan shunaqa xuddi sizni shaklingizdagi boshqa tillarda yoki o'sha tadbirlarda yurganlar cho'chitadimi? Yo'q, nega cho'chitadi? O'shani qiziq menga. Nima desam ekan, cho'chitsa ham, cho'chitmasa ham reallikdan qochib qutula olmaymiz. Men tushunaman. Qachondir meni ham davrim o'tadi. Bu narsa bir umrlik emas. Qolaversa bizni kasbimiz baribir tashqi ko'rinish, qanaqadir bir talablarni o'z ichiga qamrab olganligi uchun ham siz o'sha standartlarga javob berishingiz kerak-da. Qolaversa zamon shu darajada shiddat bilan rivojlanyaptiki, siz hozir mana so'nggi yillarda deyapsiz-ku, hozir har kuni deyarli chiqyapti-da o'sha yengilar. Mayli, omadini bersin ilohim, bersin omadini. Bizga havas qilishibdi, ixlos qilishibdi, bizadan ham o'tib ketsin. Mani oldimga kelishadi, ko'pincha gapirishadi, shunaqa sizga o'xshagim kelyapti, aytaman-da doimo, mandan ham o'tib ketinglar deyman, omadinglarni bersin. To'g'ri bo'ladi o'sha aytganingizdek, shu narsa baribir, voy, nahotki men odam shunaqada, planeta meni atrofimda aylanadi deb o'ylaydi va bu ham o'sha psixologiya sizga yoqmaydigan mavzu. Farzand dunyoga kelganda oila a'zolari, ota onasi ham yotibda, mana bola hali bir oylik ham bo'lmagan, ota ona ham uni atrofida, voy voy jon, voy asalim, ham har bitta nimasiga, uni qiyqirg'iga oldiga yugurib kelgan nima qilgan, o'shanda farzandda hali hech narsa gapirishni bilmaydigan, hech narsa tushunmaydigan farzandda shunaqa
tushuncha shakllanarkanki, dunyo meni atrofimda aylanyapti, qaraylik. Chunki u uchun dunyo uni ota-onasi, uni o'sha yaqinlari bo'ladi-ku, ko'rgan nimalari, eshitgan ovozlar, tanish ovozlar. Dunyo meni atrofimda aylanyapti, men shunaqa inson ekanman deb katta bo'ladi-da. Va bilasizmi, bu yaxshi narsa, yaxshi narsa, lekin inson ma'lum bir yoshga kelib psixologik ulg'ayish kerak-da. Ulg'aymagan insonda ko'pincha mana shu holat qolib ketadi. Ulg'aygan inson faqatgina ma'lum bir paytlarda o'sha kichkina bolachaga murojaat qiladi-da. Bizda aksariyat insonlar psixologlarni sevimli so'zi bor, neprokachanniy deyishadi-da. Ya'ni kim o'sha o'zini ustida ishlamagan, o'zini anglamagan, o'zini kashf qilmaganligi bois o'sha bolalarni o'zi jismonan katta bo'lgan, lekin miya o'sha holatda qolib kelganda. Shuning uchun ham dunyo bizni atrofimizda aylanadi, planeta bizni atrofimizda aylanadi. Biz hech qachon qarimaymiz, hech qachon o'lmaymiz. Lekin unaqa emas-ku. Ayniqsa yoshingiz o'tgandan keyin siz shu narsani tushunasiz. Menga hozir ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik yozadi-yu, menga qarang, yoshingizga qaragan ish qiling, qarib qoldingiz, xola, buva deb yozishadi. Unda jahlim ham chiqadi bir tomondan, keyin o'ylayman. 18 yoshimda mana xuddi shunaqa fikrlaganman-ku. Mana shunaqa o'ylardim. Bir umr men 18 yosh bo'lib qolaman. Hech qachon men 42 ga to'lmayman deb o'ylaganman men ham. Va hozirgi o'sha menga yozayotgan yoshlar ham aslida shunaqa deb o'ylashyapti. Yaxshiyamki, yaxshiyamki, qachondir miyam o'sha devorga taqalib, men o'sha narsani o'rganishni, o'sha o'zimni anglab, mana shu narsalarga boshqacha bir yondashuvni boshlaganmanki, hozirgi kunga kelib tushundim. Hamma narsani vaqti bor, insonni ham, kasbni ham, ishni ham, omadni ham. Shuning uchun yangilar chiqyaptimi, omadini bersin. Lekin chiqsin, o'sha yoshlar bizdan zo'r bo'lib chiqsin. Biz mana shu tomonga o'singlar, bu yoqqa emas. Lekin qaysi xatti-harakatlar sizni qashingizga tegadigan xatti-harakatlar ham qilishadi-ku? Qilishadi, albatta qilishadi. Endi mani qattiq harakatlar ham kimdir g'ashiga tegadi-yu, Mironshoh, mana travel haqida boshladingiz. Mana travelga borsak, bilasiz, men endi baribir xohlaymizmi, yo'qmi, hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlar hayotimizga juda ham kirib kelgan, chuqur kirib kelgan va bu narsa bilan hisoblashmaslikni ham ilojisi yo'q-da. Masalan, ma'lum bir muddatgacha men Instagram ochmaganman. Allaqachon hamkasblarim ochib, Instagramda faol bo'lgan paytda men ochmagandim ham. Keyin qarasam, ochmasam bo'lmaydi. Keyin bilganmanki, hozirgi kunda, chunki bilamiz hozir o'sha SMM mutaxassislari bor, ular bilan suhbatda bu shunchaki bu surat qo'yib, bugun mana men bu to'yxonada ishladim deyish uchun emas, bu aslida daromad manbai. Siz Instagramni shu darajada rivojlanib, aynan bu orqali ham o'sha ma'lum bir muvaffaqiyatga, omadga, cho'qqiga erishsangiz bo'ladi. Mana misol uchun blogerlarni olaylik. Bu narsani o'sha grammatni, o'sha nima deydi, savodli, saviyali tarzda amalga oshirsa ham bo'ladi-yu. Keyin men analiz qilganimda o'sha qizim bilan qo'yayotgan qanaqadir postlarim yaxshi promotor bo'layotganini sezganman va keyinchalik o'sha qilaylik. To'g'risini aytaman, mani qizimga umuman qiziqmas mani soham, umuman qiziqmas umuman. Siz Instagramingiz ham. Ha, medinas вообще qiziqmas, nimagadir bilmayman. Mani qizim ko'proq boshqa yo'nalishlarda, nima? Masalan, mani qizim o'sha yaratuvchan, bilasizmi? Mani qizimda ham zo'r g'oyalar keladi. Mani qizim sportga qiziqyapti. Hozir Bunyodkor akademiyasida, Bunyodkor ayollar jamoasida o'ynayapti va birinchi rasmiy musobaqada ham qatnashdi. 14 yoshli qizlar o'rtasida O'zbekiston chempionatining mintaqaviy bosqichida Bunyodkor guruhdan chiqdi-yu, lekin final bosqichigacha yeta olmadi. Mani qizim darvozabon bo'ldi. Yaxshi, mana shu sohadan ketyapti. Yana bir narsa so'ramoqchiman. Ayollardan ko'ra atrofingizda qaysi sohaga murojaat qilishingizdan qat'iy nazar, yigitlarni ko'ramiz. Bu ayollar bilan yoki yaxshi chiqisha olmaysiz, yoki shunaqa falsafaga egasizki, ayollar ayollarga uncha qadar do'stmas, yoki yigitlarchalik. Shuning uchun atrofimda sochimga yoki o'sha liboslarimni tikadigan yoki boshqa erkaklarga murojaat qilgan va onsoroq ekan va bu borada bir narsa aytaman. Yigitlarda ko'proq aqlli-ku, masalan, logika bilan hissiyot kam. Balki shu sizga yoqar. O'zingizda ham u qadar hissiyot ko'rmayman men. Ha, insonlar. Shuning uchun aytaman, Nilufarni oldi atrofida yigitlar juda ko'p. Mana sayohatda boshqada aytmoqchiman. Yo'q. Unaqa emas. Misol uchun u yigitlar bo'lsa, yigitlar o'zini turmush o'rtoqlari bilan ishlaydi, ular bilan ham o'rtoqmiz. Uni bilaman, oilaviy do'stligingizni ham bilaman. Shu mavzuni davom ettirib bir narsa aytsam bo'ladimi? Albatta, shu qiziq. Yana bitta fan chiqdi-da, mana mana shu yangi fanlar chiqadi, zamonaviy fanlar, hammasiga qiziqib o'qib ko'raman-da. Agar nima desamki, menga rus tilida bitta so'z bor, если тебе это зашло deydi-da. Agar shu narsa menga foydasidan ham ko'ra, mana shu narsa menga qiziq bo'lsa, mana shu narsa mani hayotimda rostdan ham qaysidir jabhasida o'zini aksini
topgan bo'lsa, keyinchalik ham bu narsani davom ettiraman. Xullas, sotsionika degan fanida bir narsani o'qidim. Insonlar logiklar va etiklarga ajralar ekan. Logiklar o'sha siz aytganingizdek mantiq bilan ish yuritadigan insonlar, etiklar esa etika so'zidan olingani, tushunyapsiz. Ular o'sha hissiyotlarga, emotsiyalarga tayanadi. Logiklar uchun haqiqat muhim. Siz logiklar toifasiga etiklar uchun esa insonlar bilan munosabatlarni yomon bo'lmasligi muhim. İnsanlar bilan munosabatlarni yaxshi saqlab qolish. Ya'ni kim o'sha men aytganimdek nohaq bo'lsa ham, ha, mayli deb o'sha munosabatni buzmaslikka harakat qiladi. Logiklar esa o'sha haqiqatni isbotlash uchun, hattoki o'sha ota-onasi tursa ham, o'zini nimasini qiladi-da, o'sha o'zini haqiqatini isbotlashga, mana shu haqiqatni yonini olishga harakat qiladi. Men to'g'ri o'sha logiklar toifasiga kiraman. Yigitlar masalasida. Yigitlar masalasida to'g'risi yigitlarni ham bilaman, ular ham logiklarga va etiklarga bo'linadi. Menga to'g'risini aytaman, logiklar ko'proq yoqadi. Shunaqa insonlar, ya'ni o'zim bilan hamnafas bo'lgan insonlar ko'proq yoqadi. Ya'ni haqiqat uchun kurashadigan insonlar, adolat uchun kurashadigan insonlar ko'proq yoqadi. Bizni bilasizmi, mana shu xislatimizni ko'pchilik o'sha aytgandek qo'pollikka, kibrlikka yoyadi-da. Chunki biz ana nima deydi, o'zimizni haqiqatimizni sani hissiyotingga qaramagan tarzda biz shu narsani hisoblashmasdan biz shu narsani isbotlaymiz senga. Shuning uchun voy, qo'pol, voy shunaqa deyishlar shartmi-da? A shunaqa deb qo'ysalar bo'lardi-yu. Xo'p, hammani oldida uyob yo'q. Lekin aslida men o'sha o'zimni nimammi o'sha o'zimni haqiqatim uchun kurashishda davom etyapman, bilmayman. To'g'risini aytayman men o'sha. Shu yoshga kirib bir narsani tushundim-da, hammaning o'zining haqiqati bor. Siz o'zingiz haqiqatingiz bor, men o'zimni haqiqatim bor. Men mana shu vaziyatda o'zimni haq deb bilyapman, mana shu haqiqatim uchun kurashyapman. Siz o'sha vaziyatda o'zingiz haq deb bilyapsizmi? Siz ham haqsiz-da. Aslida siz bilan meni qilayotgan ishim bir-birimizga xalaqit bermasa, bir-birimizga ziyon keltirmasa, siz ham haqsiz, men ham haqman-da. Agarda men qandaydir qilayotgan ishim sizni hayotingizga qanaqadir ta'sir o'tkazib, negativ natijaga olib kelayotgan bo'lsa va shu jumladan o'zimga ham ta'sir qilayotgan bo'lsa, demak men nohaqman-da, tushunyapsizmi? Mana shu natija orqali biz aslida baho bersak bo'ladi. Lekin mana siz haqmisiz, nima deydi, siz baxtlimisiz, shu qilayotgan ishlaringizda omadingiz bersin. Bilgan ishingizni qiling, yashavering. Asli shunchaki birovlarga ziyon tegizmayotgan bo'lsangiz bo'ladi. Eksperiment ham o'tkazishganda, mana bu bomjlar deymiz-ku biz, o'shani nimada hayoti juda ham og'ir, abgor insonlar, yashashga joyi yo'q, yeyishga ovqati yo'q, borib o'sha nima deydi, axlatxonalardan titib o'ziga kiyim kechi, ovqat qidiradigan insonlarni eksperiment o'tkazishgan ekanda, mana shu insonlarni yaxshi hayotga qaytarib, ularga o'sha uy joy bilan ta'minlab, kiyim kechi olib berib, yaxshi ovqatlar, ular ma'lum bir muddat yashashgan ekanda, keyin u hayotligi yoqmagan ekanda, keyin o'sha hayotligiga qaytib borishgan ekan, bomjlik hayotigada, tushunyapsizmi? Hamma insonni o'zini oldida tanlovi bor-da va o'sha inson har birta tanlov uchun mas'uliyatni bo'yniga olsa, mana men shu tanlovni amalga oshirdim, men shuni xohladim. Nima uchun? Chunki men baxtliman shu narsada desa bo'ldi. Biz nima qilamiz jamiyatimizda? Voy, endi to'g'ri, yaxshi nima deydi, yashash darajasi yaxshi insonlar ko'payishini istaymiz. Bu yomon narsa emas-ku, lekin men o'sha insonni nuqtai nazardan hozir sizga tushuntirish berishga harakat qilaman. Bu to'g'ri, bunaqa insonlar ko'payib ketishi demoqchi emasman. Ya'ni hozir ozgina nima deydi, balki o'xshatishim ozgina nimadir bo'lgani, lekin ana ikkita qutb bor deyishadi, bunisi bu qutb, bunisi bu qutb, lekin uni o'rtasida yana boshqa fikrlar ham bor-da, tushunyapsizmi? Bari mana bu savolga yana qaytaman. Yigitlar yaxshiroq do'stmi? Mana keling, shu o'ylashga vaqt beraman sizga. Chunki ana qisqasiz fikringiz menga. Men bir narsani yana bilaman, ayollar bilasizmi, agar nimasi qiziqishlari bir xil bo'lsa do'st bo'la olmaydi deb hisoblayman. Nimadir uyg'onadi baribir. Kuxnyasi bitta bo'lmasa, ya'ni kim bitta maqsad sari intilmasa, ular do'st bo'lishi mumkin. Misol uchun boshqa-boshqa soha vakillari, boshqa-boshqa soha vakillari mana o'zi aytishadi-yu, ayollarni bitta erkak va o'sha bitta daromad manbai nima qiladi, urushtirib qo'yadi deyishadi, o'shandan-da, tushunyapsizmi? Shunaqa narsa. Agarda ularni qiziqishlari har xil bo'lsa, ular do'st bo'la oladi. Shunaqa fikr ham bor, do'stlik aslida yo'q, shunaqa munosabatlar bor deyishadi. Endi hozir ming xil fikr bor-da. Ming xil fikr bor, endi aytyapman, hamma o'zi uchun o'zi ham. Ya'ni shunaqa falsafa shunga kelganman, masalan, zo'r liboslari bo'yicha, stili bo'yicha Nilufar yaxshi did bilan kiyinadi. Stilisti yigit kishi, sochi yoki grimi professional, juda chiroyli, o'ziga yarashadigan nima qiladi? Stilisti yoki o'sha shug'ullanadigan insoni yigit kishi
bu borada gap bo'lishi mumkin emas. Qo'l ko'z dard ko'rmasin ular. Baribir siz muvaffaqiyatingiz yoki qaysir qismingizni juda chiroyli to'ldirishadi va bu borada sizning didingiz muhim baribir yuqorida. Shu talabingizga yarasha va aytaman. Bekorga ayollarga bormaydi. Chunki gap yoki boshqa-boshqaga vaqti ham yo'q. Shunda-shunda gaplashib qo'yadi va o'sha bekor aytasiz, erkaklarning o'rtasida bilasizmi qanaqa? Bachilar bor, ayollardan ortib, ayollarni orqada qoldirib ketadiganlar, tiqilyapti tunaqalar. Shuning uchun bu narsada bilasizmi, men stereotip deb o'ylayman. Men o'shoq erkak ayolga ajratish. Yo, ayollar ham bor, ayollar ham bor. Balki hammasini o'sha nima deydi, doimiy ravishda kimdir ko'rgani uchun sizda shunaqa fikr shakllangandir. Ayollar ham bor, ayollar bilan ham do'stman. Chunki mana sport telekanalida faoliyatim boshlagan bo'lsam, o'sha yerda dugonalar orttirganman va biz hali hamon, garchi har xil telekanallarda ishlashda davom etsak ham, do'stligimizni saqlab qolganmiz, ko'rishib turamiz, bir-birimizdan qo'llab-quvvatlaymiz, yaxshi yomon kunda. Shuning uchun shunaqa. Ijtimoiy tarmoqda kelayotgan kommentariyalar yoki o'sha izohlarni ko'rsam, ko'p ayollarga yoqmasligingizni his qilaman. Nima deb o'ylaysiz? Nima deb baholaysiz? Endi aytdi, erkaklar ham, ayollar ham bor. Men doimo aytaman, menga yomon negativ yozayotgan ayollar meni ko'ra olmaydi, erkaklar esa menga yetisha olmaganini bilganligi uchun shunaqa qilishadi. Endi ko'p bilaman, ayollarga yoqmasligim sababi ularni turmush o'rtoqlariga yoqaman, shuning uchun ularni erlarga yoqqanim uchun. Shuning uchun menga hattoki bitta voqeani ham aytib berishgan, bir tanishim shifoxonada ishlaydi va u yerda uni hamkasbi bor ekan va u men bilan tanishligini bilganligi uchun va shu Nilufar shunaqangi yoqmaydi menga. Har doim erim televizorda chiqib qolsa, voy shu ayol juda ham bir istaralidi deydi. Shunaqangi yoqmaydi. Anunda Ozoda Nursaidovani konsertiga tushsam, kepti o'sha Nilufar shunaqangi yoqmaydi. Voy shu rasa yomon ayoldi. Mana shuni birovlarni erlarni yo'ldan uradigan mana shunaqadi. Nega unaqa deysiz? Ular ham oilali, qizlari bor. Nima yaxshi ayollar nega bilmasdan turib qo'ysangizchi, men bilaman shunaqa deb. Xullas rasa sizni yomonladi Nilufar, yana borib sizdagi sochini ham kesib ketdi. Lekin eriga yoqmayapti, senga yarashmayapti. Nilufar qaydaysan, qaydasan deb aytibdi deydi. Shuning uchun o'sha yozadigan ayollar bilan aniq bilaman, erlariga yoqqanim uchun meni yomon ko'rishadi. Qanaqadir serial yoki bir nimalarda qaynab yurishingiz nima beradi sizga? Bilasmi, to'g'risi mana bu narsaga nima beradi menga deb qarardim-ku, keyin yoqdi menga shu jarayon. Yoqdi. O'sha ana shuncha vaqtdan chiqib yana qanaqadir qo'shni bir nimalar bo'lib. Lekin men bilasman, bir narsani tushundim. Mana uchinchi yarim bitta narsani aytib olay, kechirasiz. Shu uyda bo'la olmagan ayol kishi sifatingiz o'sha seriallarni to'ldirib olasiz shekilli. Mana men shuni aytmoqchi edim. Travmalarni serial orqali. Gapchi ayol bo'lib, bir nimalar bo'lib urushtirib nimadirlar qilib, menimcha yashab o'tsa bo'lar ekan-da shu narsani. Lekin men bir narsani tushundim, mana Mironshoh, biz siz bilan professionalizm, ko'rsatuvlar haqida gapiryapmiz-ku, lekin bizning xalqimiz serial ko'rar ekan. Men serialda chiqishni boshlaganimdan keyin siz aktrisa deb bilishib qoptingiz. Ko'chada ko'rganlar, siz aktrisasiz-a, siz mana shu serialda o'ynagansiz, siz mana shu personajni o'ynagansiz deyishadi. Ammo ungacha ham ko'p ishlar qilganman deyman. Lekin ular meni aynan mana shu nimadan eslashadi. Qahramonlarimiz ichida suhbatga qo'rqmay keladigansiz siz. Endi qo'rqish qaysi ma'nodaligi? Savol bir nima ma'noda emas, ya'niki mardligingiz borda qanaqadir. Bilmasam, hammada har xil fikr Mironshoh. Yana shuni teskarisi ham keladimi sizga? Bo'ladi, bo'ladi. Unaqalari ham bo'ladi. Ha, unda bizga mardlikni nima uchun ko'rsatasiz? Bilmadim, suhbatdoshga ham bog'liqda bu narsa. Kim bilandir yoqadi suhbat qurish. Men ham oddiy insonman-da, baribir diktor bo'lamanmi, aktrisa bo'lamanmi yoki kasbim kim bo'lishidan qat'iy nazar oddiy insonman-da. Shuning uchun bilasizmi, mana go'zal bo'lish kerak, aqlli bo'lish kerak, nima deydi, tarbiyali bo'lish kerak deyishadi, lekin inson bu narsa oilaviy hayotda ham juda ham muhimda. Turmush o'rtoqlar bir-biriga qiziqarli suhbatdosh bo'la olsa, mana shu turmush uzoq va nima deydi, mazmunli davom etadi. Bu ham travmalarga borib taqaladi. Mana shu so'zlar. Qarang, bizani mana suhbat qilganmiz, taraflar juda ajoyib suhbat bo'ldi. Qayerdadir eshitasim shu suhbatlarimiz haqida, hech bo'lmasa masalan biz eshitamiz. Shu joyda shunaqa. Men bilan qilgan suhbatlaringizda yaxshi gaplar eshitganmisiz? Eshitganman. Rahmat sizga. Bilasizmi, ko'pchilik aytadi, nima bitta so'z ikki marta qaytarasiz? O'ralashib qolganmisa, o'ralashib qolganman, o'ralashib qolganman. Mana hozir siz ham eshitganmisiz? Eshitganman, bilmayman, men ikki marta gapiraman. Agar e'tirof eshitgan bo'lsangiz, balki shu dastur yaxshi muvaffaqiyatli chiqib, balki shu ham siz olib kelishimizga yoki sizni chaqirishimizga yo'q demasdan kelishingizga xizmat qilgan bo'lsa, biz yaxshi mehnat qilganmiz u joyda. O'sha bizga yoqadi. Ya'ni ikkinchi safarda telefon qilganimizda yo'q, men sizlar bilan qaytib suhbat qilmayman yoki boshqa narsalar bo'lishi mumkin. Endi boshlovchida ham boshlovchini farqi bor-da, kimdir suhbatdosh chaqiradi-da. Mana shu suhbatdosh fonida o'zini
nechog'lik aqlli zo'r insonligini ko'rsatmoqchi bo'ladi. Kimdir esa o'sha suhbatdoshni shaxsini ochib berishga harakat qiladi. Mana shunda ham farq bor-da. Keyin yana bitta narsa bor, bilasizmi? Xohlaymizmi yo'qmi, yana o'shatga borar ekanmiz-da. Assotsiatsiyalarga taqaladi. Qaysidir inson sizga umuman yomonlik qilmagan. O'zi ham yomon inson emas, yomon gap ham gapirmayapti, lekin siz uni qabul qila olmaysiz-da. Qanaqadir mana barier turibdi, qanaqadir bir devor turibdi o'rtada, to'sib turadi. O'sha bir nimani eslatadi-da, tushunyapsizmi? Qabul qila olmaysiz, o'sha inson oldida ochila olmaysiz. Mana shu narsaga ham bog'liq-da. Shuning uchun keyin inson ham sizni tinglayotganda darrov sezasiz, siz gapirayotgan gap unga qiziqmi yo qiziq emasmi. Shuning uchun agar qiziq bo'lsangiz borasiz. Bir xilla bilaman boshlovchilar, asosiysi mana bir 40 ta savol yozib olgan, maqsadi shu 40 ta savolni ko'rsatib oxirigacha berib ulgurish bo'ldi. Qolgan narsa uni qiziqtirmaydi. Balki u ikkinchi berayotgan savolga men birinchi savolda urush javob berib bo'ldim, lekin baribir beradi o'sha savolni. Tushunyapsizmi? Shu narsaga ham bog'liq-da. Yo'q, har doim mendan ham so'rashadi, savolni yozib olasizmi, qayerdan olasiz deydi. O'rta olaman. Birinchi marta ko'rsatishim. Menda hech qanaqa savol yo'q. Ya'ni bu shu Nilufar bilan gap aytgan paytda qaysidir fikr qiziq bo'ladi, yozib qo'yaman va uni sal kengroq eshitishga harakat qilaman. Yana bir narsa qiziq, bizning dasturimizdan keyin qayerga borasiz? Sizning dasturingizdan keyin bugun kech payt tadbir bor, o'sha tadbirni repetitsiyasiga boraman. Bu tadbirda men aktrisa sifatida ishtirok etyapman. Bir avtomobilni prezentatsiyasi bo'lyapti. U juda katta avtomobil ekan, внедорожник va mana shu avtomobilni nozik ayollar haydashini aynan mening misolimda ko'rsatib berishmoqchi ekan. Shuning uchun hozir borib o'sha avtomobilni qanday, qayerdan chiqaman, qanday boshqaraman, shu narsani repetitsiya qilishim kerak. O'sha yerga boraman. Undan keyin hozir bilsangiz, Butunjahon yoshlar festivali o'tkazilyapti. Uning doirasida turli tadbirlar bo'lyapti va bugun o'sha ko'zi ojiz bolalar o'rtasida bir ko'rgazma o'tkazilgan ekan. Ular o'sha suratlar chizishgan ekan. Mana shu ko'rgazmani ochilishini ham olib boraman. Undan keyin esa o'shani aytganimdek avtomobil prezentatsiyasiga boraman. Agar bunaqa avtomobil prezentatsiyalarida aktrisalik qiladigan bo'lsangiz, qo'limizni ko'tarib aytib etamiz. Agar shu men to'g'risi meni boshida gaplashganimizda meni reklamaga chaqirishyapti deb o'yladim. Keyin bilsam, bu prezentatsiya ekan, taqdimot ekan. Reklama deb yozdim-ku hozir. Nima uchun reklama deb yozdim? Hozir uylar, mashinalar qanaqadir juda katta narsalar olishayotgan ekan reklama asosida. Eng katta narsa nima olgansiz reklamaga? Mana so'nggi savolim shu bo'la qolsin. Ayting menga, shu rostmi reklamaga bir qanaqadir katta narsalar olish. Siz shuni ichidasiz, mediani ichidasiz va dolzarb har doim o'sha juda hamma ko'radigan tadbirlarda siz, hamma ko'radigan shoularda siz, sizga ham uy, mashina yo nimadirlar berishganmi shu reklamaning orqasida? Yo'q, men hamma narsani pulimga sotib olganman, nega berishadi? U reklamaga chaqirsa ham, ular sizga qanchadir bir chegirma qilib berishligi mumkin. Endi pulni narxini bilasiz, u qanchaligini, u qanaqa reklama bo'lish kerak o'sha. Endi balki juda ham bir yulduzli ijodkor bo'lsa, balki ularga berishgandir. Bo'lishi mumkin. Yo'q, yaqinda bir so'z kirib keldi, ambassadori. Yaqinda emas, endi anchadan beri ambassadoriga 250 ming masalan aqsh dollari berilar ekan bir yilga deb. Yo'q, ambassadorlik qilganingizni talablari bor, bilasiz-a? Mana masalan, ular sizga bo'lishi mumkin. Mana uy berdi. Uyning narxi mana keling, o'rtacha 50 ming dollar deydi-ki. Mana shu 50 ming dollar ichida siz bir yil mobaynida ularni barcha reklama aksiyalarida, barcha tadbirlarda, bannerlarda rasmlarga tushib berasiz, qanaqadir bir o'sha reklamni roliklari bo'ladimi, hamma narsasida ularni shunga yarasha shartlari bo'ladi. 50 ming dollar bo'ldi, berdi, xayr bo'ldi, bitta reklama qildi emas, uni o'ziga yarasha talablari bor. Mana shu talablarga javob berishingiz kerak. 50 ming dollarni yaxshilab 100 barobar qilib chiqarib oladi. Keling, ambassadorlik taklifi tushsa qanday kompaniyaga, qanday nimaga siz o'zingizda masalan xo'p degan bo'lardingiz? O'tganmi agar ambassadorlik qilsa mana shunaqa qilish? Menga bunaqa takliflar bo'ladi. Biz shunchaki narxida kelisha olmaymiz-da. Menda bir aniq bir to'g'ri endi o'sha qanaqadir bir nufuzli narsa. Nufuz, albatta, albatta, albatta. Chunki darrov bilasizmi, birinchi bir nimani reklama qilib chiqsangiz, atrofdagilarni birinchi beradigan sizga nima? Qancha berdi? Qancha beridan tashqari bo'lmapti sizga deyishadi. Siz nimangizga ular belgilab berishadi-yu mani, nima darajammi, o'rnimmi, shuning uchun ulardan kelib chiqqan holda nima qilishim kerak-da. Shuning uchun albatta qanaqadir bir avtoriteti bir masalan, nima bo'lishi mumkin? Nima bo'lishi mumkin? Avtomobil bo'lishi mumkin, o'sha aytganingizdek, nima original bo'lmaymiz, qanaqadir bir жилой kompleks bo'lishi mumkin, yashash kompleksi yoki bo'lmasa qanaqadir bir turistik firmalar ham bo'ladi. Lekin mana shu turistik firmalarning ambassadori bo'lsangiz, ular sizga misol uchun bir yil davomida har oy 12 ta sayohat beradi, lekin siz shu 12 ta sayohat mobaynida nechtadir post, nechtadir stories, uni o'ziga yarasha talablari bor. Mehnatlari bor. Chunki misol uchun reklama bo'yicha murojaat qilishsa, hammani o'zini o'sha price'lari bo'ladi. Misol uchun post muncha turadi, stories
oyingiz muncha turadi, yilingiz muncha turadi, berasiz. Avlo, misol uchun, ana optim deyishadi-yu. Ulgurji va chakana savdo deydi. Shunaqa o'xsa, buni ko'proq qilinglar, gaplashinglar, lekin narxi mashincha bo'lsin deyishadi. Chin, bitta-bittadan gaplashgandan ko'ra bitta umumiy qilib gaplashganimiz qulayroq deyishadi. Shuning uchun bo'ladi, qanaqadir kompaniyalar chiqishadi, kosmetik kompaniyalar chiqishadi, sug'urta kompaniyalar chiqishadi. Aytayapman, hali ana nima deydi? To'xtalganingiz yo'q. Pulini kelisha olmadik, puliga kelishsak balki o'ylab ko'ramiz. Shunaqa bo'ladi, ko'p bo'ladi. Bunaqa takliflar chiqishadi bu borada. Siz bilan qancha suhbatlashdim, shuncha kam. Maza qilib suhbatlashdim. Yangicha fikrlar, yangicha yangicha fikrlar, yangicha qanaqadir o'sha fanlar ham kirgizdingiz. Suhbatga ham bunaqa bor ekan yaqinda deb dolzarbligingiz hech qachon yo'qolmasin. Sizni yaxshi ko'ramiz. Siz har qancha sevgiga loyiqsiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Sog' bo'ling, ishingizga omad. Ana shunday go'zal suhbatlarni bizga tashkillashtirib berayotgan Tanduri restoraniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu yerda siz oilaviy kelib, maza qilib milliy taomlardan bahramand bo'lishingiz mumkin.